Bizda uni jo'li suv edi. Sizlarni mahsulotlaringizda fermer mahsulotlardan qilingan. Uni farqi nima oddiy, masalan, magazinda sotadigan go'shtdan? Bizani fermerlarimiz shu go'sht o'stirish uchun quyonga va kurkaga специально tayyorlangan foydali kormli berishadi. Bu shunchaki kombikorm emas. Во-первых, birinchidan kombikorm o'zgistallashadi. Masalan, quyonning ratsionida o't bor, klever bor. Ya'ni bu anu chisti magazindan olingan chisti parashovli korm emas. Bizani fermerlar o'zi har yili o'zi o'sha o'tni o'stirib, o'zi ekib, o'zi keyin yana kesib olib, o'zi o'shandan kombikorm tayyorlab quyonlarni o'stirishadi. Ya'ni quyonning pitaniyasi ham yaxshi bo'lgan. Shuning uchun go'shti ham shunaqangi mayin va mazali bo'lib chiqadi. Kurkalarimiz ham chirchi do'stiriladi. Ularni fevral-martda tuxumni ochib, keyin deyarli oktyabrgacha ochiq havoda, prirodada, tolada, xil o'tlarda yugurib yurib o'stirishadi va ularni ham ovqati получается shu xuddi tabiiy.